Aziz obunachilar, mana Samarqand mashina bozoridan Labo rusumli mashinalardan ko'rsatamiz. Qani, ketdik, обзор ni boshlaymiz biz. Labomiz holatlari yaxshi ekan. Karmetal diska, balonlari bor. Yaxshi balonlardan. Mana metan gazlari bor. Orqasiga tent qilish kerak yoki yukni bosib soqqani qilaverish kerak akalarimiz. Aka, bu yili nechi buni? 24 akajon. Puli qancha so'raydi? Ichmay yurgan probeka, hamma narsa qo'yilgan. Metan gaz, tunukan qimmatidan qo'yilgan, qalindan 5lik anavisi. Shu avtomat diska baloni bor, ha? Metan diska balon. Puli 8 ming nechi so'rayapmiz? 8300. 8300. 300 bo'lishi. Bo'lishi taqalgan joyi. Ходовойlar usulini qilinganmi? Qilingan, hamma narsasi qilingan. Telefon raqami aytib qoldiring, aka. 90 280 54 34. Aha, rahmat, aka. Bering. Ana savdosi Akangni bo'ladi. mard bo'ling deding o'zi. Mard bo'ling aka. Bering. Labochan savdosi bo'lyapti, akalar. Bering. Mana mard. Aziz mana laboni yaxshilardan ko'rsatamiz Samarqand mashina bozoridan. Balon diskalari mana. Salon holatlari. Chexol poli qilingan. Aka, buning yili nechi ekan? 22. 22. Puli qancha so'rayapsiz? 7 ming. 7 ming. Taqalgan joyi qancha? Birini o'tib beramiz. 100 200 o'tib berasiz. Ha, telefon raqami aytib qoldiring. 50 Aha. 525 525 39 31. 39 31. Yurgan masofasi qancha? Ikkinchi nomerda yozing. Ikkinchi raqam 93lik 93lik. 723 Aha. 07 Aha. Rahmat. Aziz obunachilar, mana Samarqand mashina bozorida puli yengil Labo 2021-yilda ishlab chiqarilgan zapaska balonlari bor. Balon holatlari mana. Salon holatlari chexol polik qilingan. Mana balon holatlari. Bu ходовойlar usulini qilingan buni, aka. Qilingan, aka, mashina tayyor. Qilingan. Puli qancha so'rayapsizlar buni, aka? 6800. 6800. 6800. Yurgan masofasi qancha buni, aka? 92. 92 ming. Taqalgan joyi qancha bo'lsa berasiz endi buni? Qaysini? Mana bunisi. Ha, o'tib beramiz, o'tib beramiz. 100 200. Xayriya o'tib beramiz. Telefon raqam 93lik 93lik 723 723 07 07 10. 50lik 889 889 12 22. 12 22. Aha. Onang hozir otang Akalar, mana 19-yilda ishlab chiqarilgan Labo mashinalardan ko'rsatamiz. Pulni sanang, bering. Bering 100 dollarga betiga qaramang. Ha, bunday qilmang, aka, bering. Balon holatlari. Bu aka yoshi katta, bu yaxshi inson. Beni ko'ring shu o'ramga. Mana shu odam baxil. Mejigar pullari ham bormi? Pul yo'q, hamma nasihat narx sanang. Ya ana, parlament o'ram yo'q unaqa. Yo, siz haqiqat aytingda, bu inson ishonmayapti. Bilet. Bana keling. Chaqirib shu qo'shiq. Chaqirib bo'ldi. Bu yili nechi? 2019 oxirida ishlab chiqarilgan, to'g'rimi? Puli nechi pul uka buni? Dada. Bu puli nechi pul, amaki, assalomu? 7000. Taqalgan joyi nechi pul buni? Bo'lari 7000. Qayerda mashina? Yurgan masofasi qancha? Telefon raqami aytib qoldi. 97lik 917 43 42. Rahmat.